Do'stlar, Damas mashinam bilan Amir Temur zamoniga borib, kira qilib kelamiz. Like, подписка bosishni esdan chiqarmanglar. 1370-yil Amir Temur zamoni. Mahkam ushlanglar, a? O'zinglarni bosinglar, kelajakdan keldim, bu Damas, bundan qo'rqmanglar. Biz tomondagilarni joniga tekkan. Sizlarni ham jonlarga tegadi hali. Bekorchilarni Damasimda кататься qildirib yuribman. Tezroq yursa bo'ladimi deydi, Anjanni damaschilarga ro'para qilish kerak. Поворот ni yoqmay burilishdan qilib beradi, keyin ko'rishadi. Birortasini Anjanga olib ketaymikin, nima deysizlar? Mana ularga rep qo'shiqlarini qo'yib beryapman, baloni ham tushunishmayapti yoki akaxonlarimni qo'yib beraymi, nima deysizlar? Like, подписка bosib qo'yinglar. Bularga to'p tepishni o'rgatyapman. Kelajakda 48 ta jamoa bo'lganda jahon chempionatiga chiqmasdan ertaroq chiqib qolarmiz. Nima deysizlar? Bularga telba kinosini qo'yib beryapman. Bular bir ko'rsin, qanaqa yaxshi kinolarimiz bor edi, tanqid qilib yo'qotishdi. Kunimiz Ahadjonga qoldi. Mana men bularga telefonimni qoldirib ketyapman. Yaxshilab o'rganib chiqishsin. Kelajakda shu telefonlarni ertaroq biz kashf qilishimizga sabab bo'lsin. Bo'lmasa men uyga qaytyapman. Hamma narsani ularga ko'rsatmadim. Har bir narsa o'z vaqtida bo'lgani yaxshi. Like, подписка bosib qo'yinglar.